Çoğun xanala oxsuz. Kiçik xanalarçı. Oxsuz. Əmsi çoğun xanını alay. Bırak hazır kiçik xanalı qaldı. Üstüde. Yol çatcadı. Romina, ahırı ketdi. Yalmağızının kızı. Yalmağızının kızı nefret icari. Ben öylerimle ondaqlağı icar gibemeyim. Pak adamlar gibi yerimem. Herkes ulağı beri. Bu mumay meni hatta sonu aldı. Ben sehralık saddık kız. Can bir kuş için azraq sehrigelik ügengendim. Atam bana aval pul töleşini ügetken. Bu dinalarını ilim. Ben öylerimle sehralıkları icar verişini kalayım. Ner dur kahvaş teri. Bu xeyli iyisili, səhralıqlar müşinçilik bolsa bola. For a poor country. Bu qançilikdi. Gasta, yiba, gayiba. Bana olanı körsət. Mən aşı çasımınlarga iyi bolsam, sehri küçüm tangdasız bulatdı. Hiç kim bana tenkelenmezdi, hiç kim. Uygurcha avazlab yuqori aniqlikdagi eng nadir filmlarni tushirmoqchi va ko'rmoqchi bo'lsangiz, Suzuk film to'r bekitimizga qadam tashrif qiling. To'r bekat adresimiz www.suzukfilm.com. Rekord buldum. Yaxşı bo'ldi. Obdan bo'ldi. Men boş kelmayman juma. O nima uchun? Kerak va mol mulkini ko'zlaydi. Biz tug'ilishdan ilgari ularning orasida qattiq jang bo'lgan ekan. O chaqda Krest bilan Oma yosh va tantak bo'lg'achqa chasi munarni talishib, qalisi qizib ketib, to'qinishgan ekan. Onun bunlarni Oma'ga mukofot berimizmi? Aytishdan qilganda, bu Chasmunar Misrda asarati hisoblanadi ekan. Kim uni erishib qolsa, kuch qudratlik boy-boy yashab bo'ladi deydigan gap bor ekan. Vayfil, Fors ijod qilgan o'yinni ko'ring. Qiziq gap. Qiziq kitobmikan? Shundaq basira haqida hikoyalar bor ekan. Sehrgarning jannati ekan. Biz Basiraga vazifa bilan boramiz. Uni bilaman. Timdiyam u yerda uzun turgan. U bir sayr jamonni uchratgan ekan. Uning sehrgarlik qobiliyati ajoyib ustun ekan. Tangdassiz, qudratli bo'lgan ekan. U meni uyutib qo'yami? Azroq uyga silib bo'ladi. Meni uyutib qo'ysa yaxshi bo'ladi.
Biz onu çokum tapaylı. Siz onu izlesiniz boladı. Ben o mağı tapşırdıgan narsalarni tapşırıp etip altın munarını ilip qaytıman. Bu nayta addi. Taxtdan chiqib tegmayman. Ish bermayman. Sen de batın siyasi kızgıdan kısık bulattı. Derman, ikimiz o ayağını izlesek bulmaydı. İşte oğlum. Afsuski ata mening hozirgi qudratimni ko'rmadi. Hozir men xuddi O'tmishdagi shohlardek. qaranglar, balkim bu qitim Bag'dod shohi kirib bilan aplashib qolsam foydali bo'lar. Uning maqsadi chosi munarga ega bo'lish. O'ylab boqsam bu narsa menga avorchiq deb berdi ekan. Sendibat qachon yetib keldi ekan? Afiyat deganda alilari. Degandilar alileri. Beringlar, men topshirgandek ishlanglar. Xo'p. Urush bo'g'iniga uzun bo'ldi. Ba'zi ishlarni unutib ketdim. Never mind. From tomorrow, Basra and Baghdad will begin a new chapter in their joint history. Peace will once again bless us all. Well, things keep getting better and better. Well, Cicero, let's get some sleep. We have a very busy day ahead of us tomorrow. Careful, Dubar, that's important stuff. It's all breakable, I assure you. I don't suppose you've invented anything that'll help us carry. Bu gaping joyida bo'ldi. Kelar qidim cho'qim birini yasayman. Mayfel. Cho'qim ehtiyot qiling. Sen de bat, ehtiyat kılıçık deyişlik adam özsans. Siyasi degen, sehirgerlikten xatarlik iş. Announcing Sinbad, the sailor from Baghdad and his crew. Oh, savage sultan, I am Sinbad. What is that? Bu nima? Soğuqat alilari. Bu narsa alilarni yomg'irdan va kuchli kunlardan panohlantirdi. Ko'rmagan men. Ko'rib boqsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Yaxshi ekan. Chiroyli ekan. Quyosh nuridan qo'rqadigan qeyrlarda bu narsa bo'lsa, obdan. Naydi yaxshi. Obdan narsa ekan. Yaxshi ekan. Endi boshqa so'g'atlarni ko'zla. Bo'ladi. Kerak shaholilar uchun olimlarni taklif qilib mahsuloylab yasatgan buyumlarni ko'zdan kechirganlar. Buningga qarasizlar. Uningda ko'makchi bo'lgan narsalarni cho'ngaytib ko'rgili bo'ladi. Alilari. Bu nur qaytirdigan narsa. O shamoldirg'ish alileri. Havo almashtirdi. Yozda salqinladi da. Naydi yaxshi ekan. Yana buning qarasizlar alileri. Bu narsa bilan kechida yulduzlarni ko'rgili bo'ladi. Balalar, bunday narsaga omroq yulduzlarni oldiga akilib beradi ekan. Sizlar meni bugun baxo'sh qildinglar. Sizlar bugun Sindibatning hamrohlarini obdan kutdinglar. Bu yoq keling, men sizga og'il kelgan narsalarni ko'rsatay. Rahmat. Sizlarning kelishinglar ikki davlat orasidagi munosabatda yangi boshlanishni ochdi. Safarda bu maydonni esib oling. Bu do'stligimizning belgisi bo'lsin. Hamda sizning hurmatli o'rningizni isbotlasin. Tashakkur, alilari. Bu yoq keling. Endi sizga chosmunarni ko'rsatay. Mana bu ikki xonadonlik o'tirisida o'chmanlik paydo bo'lishining yiltisi. Ko'rib boqsam bo'ladimi? Bu aslida bir ruhaniylik talab bo'lgan. U kishi qadimgi Misrning muhabbat ilohining nomini qo'g'dashga mas'ul bo'lgan ekan. Ajoyib chiroyli ekan. Uni pok xosiyatli deydi ekan. Ammo men qilcha his qilmadim. O'tgan 30 yil ichida tumanlagan odam uni qo'g'dash, talashish yo'lida jinidan ayrildi. Bularning ichida zohidlar, josuslar, o'g'irlarmi bor. Hozir uningga hech kim yiqilishamaydi. Men ham sizdan boshqasi. Ko'yginimga intayin qo'shalman. Tuzit qilma.
ba'zida uni vayron qilayotgim keladi. Ammo unda qilay desam, kirifdan xijil bo'laman. Uni og'iz bo'lsa anlamdi, ha? Bu medal bilan menishdan ilgari xohlaganda bu yerga kirsangiz bo'ladi. Sizdan boshqa odam uningga yaqinlashsa o'ldiriladi. Shundaqmi? Bunda qilish ortiqcha. Ammo yana nurg'un kishilar uxlasimi bu munarni tushunadi. Bu medalni obdan saqlayman, Oliver. Rahmat Sindibat. Sen meni On the obelisk. And once I Uyg'urcha possess it, ovozli yuqori aniqlikdagi eng I'll have nodir enough power filmlarni to tushirmoqchi finish. va ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizlik film to'r bekitimizga qadam tashrif qiling. To'r bekat adresimiz www.sizlikfilmchekit.com. Hello? Is anyone here? Dermot! Come in, kirivera Maypil. İsmimni qandoq bilasiz? Meni ismim Kepra. Men hammani bilaman. Demisangiz bo'ladi. Men temdan sizni bu yerga ivatishni bilatdim. Kelish maqsadingizmi menga ayon? Alilerim sizni obdan oynatib topilgan Sindibat. Bu yoqqa keling, tez bo'ling. Romina. Usulingiz kishini maftun qiladi ekan. Men ikkaligimni qandoq bilding? Oh. Romina. Ko'zlaringiz aytib berdi. Sizning zibu zinnatlaringiz hech kimnikiga o'xshamaydi. Siz yolg'ondan men o'sh qiyofatga kirib olgansiz, Sindibat. Ammo meni xohlaysiz. E'tirof qiling. Voy, meni rostla quchoqlamoqchi bo'ldingiz. Xuddi zaharli yilonni quchoqlagandek. Zaharli yilondimi battar narsa bor. Ablah. Achchiqlanmasingizchi? Bu narsa menga intayin zarurdi. Romina, bu narsani yeb ketolmaysiz. Siz meni nega boqmoqchi? Sindibat, sizni yuragimga tengib olaman. Bu yer rahatmikan? O mening. Sen nerda?
Hamrohlarim meni topmay qo'ymaydi. Ular bu yerda yer osti uy borligini biladi. Ammo ular yutib ketganligini bilmaydi. Senda bor. Agar sizdek bo'lib olsam, qandoq tura? I should thank you, Sinbad. Now I can stroll into the shrine and simply take the obelisk. It'll save a lot of wear and tear on my powers. That's better. Think of it, Sinbad. Once the obelisk is stolen by you, there will be war once again. I owe that to the Caliph, don't you think? You killed my father. But the Caliph was responsible. Maqsadim amalga oshmaydi. Do'stlarim asli qiyofatini sezib oladi. Ha, sen mening nomimni bulg'ishingdan ansirasan? Oh. Bu charam bek yaxshi oldi. Munarni qo'lga tushirishdi. Before I enter the shrine. When I return, maybe you'll see that being nice to Romina could save your life. See you around, short stuff. Hello! Adebamo! Temdiyam sizni qudratli sehri kuchga ega degandi. Sizninkiga, Rominaninkiga o'xshash. Siz nima Rominani tarbiyalaysiz? Siz Rominani yo'qotmoqchi shundaqmi? Bu gapni hech kimga demagandim. It's not only Romina's knowledge of incantations, or her supply of toad spittle and feathers and knots that make her so powerful. It is her belief in her magic. But I believe in it as well. Do you trust that you're a conduit of its power? Of all its power? I want to. İşinishim kerak. Akam sehri kuchimni ep ketibdi. Ondan qaytirib olmoqchi bo'ldim. Keyin Temdiyamni izladim. Ularni bek sevgindim. Siz menga uyutib qo'yamsiz. Siz Rominani yangmoqchi bo'lsangiz, undan kuchli bo'lishingiz kerak. Men tirishiman. Ammo uning ustozi Turoq edi. Uning sehri quvvati bek ustunki. Jabonlik mashq qilish kerak. Ammo jodugarlikni yengish uchun qat'iy iroda bo'lish lozim. Haqiqatning zulmini yengishga ishonch bo'lish kerak. Bularni demak oson, qilmoqdas. Uni yengolmasamchi? Mening irodam qat'iy bo'lmaschi? Where's Sinbad? Well, he didn't return last night. He must have got caught up counting the muscle groups on that belly dancer. Gentlemen, where's your captain? I'd planned to take you all on a tour of my kingdom before you set sail. O hazırlık kelidi alileri. O bugün atiga saqsiz bo'lib qoptike. Mondaqda. Og'rib qolmisli bo'ldi o. Ha, og'rib qolmadi. Sirtqa chiqib, aylanib kirdim. Orada atrofini kezib chiqdim. Sayl qildim. Alileri, intayin aqlli ekanlar. Ehtimal Krifna endi qaytib kelib, o'zlariga ishlashi mumkin. O'ylab baqsizlar, alileri. Siz shunday qilsam, foyda olaman. Menimcha odam samimiy, sodiq bo'lishi kerak. Albatta, alileri. Krif avatgan hilqi eski narsalarni tashlabasdak bo'ladi. Sizlar boshqalarning foydasini ko'raman deb. Siz nimishqor? Sinbad hurmatli poda olilarining oq ko'ngil mardliklari bizga yoqdi demakki. Shundaqmi? Sen xato deding. Men sayl qilib o'tib sezdimki, o'zlarining davlatlari tayliq ekan. Hech bir alayidligi yo'q ekan. Siz davlatimizni haqoratlayapsiz. Men amaliyotni so'zlayapman. Chet eldan avatligi elchi bo'lgandan keyin gap so'zingizga diqqat qilishingiz kerak. Alileri, nima bunday gaplarda turmaylar?
Bana bu medalni taqab etib, Basirada nima qilsangiz mayli deganlarni unutib qoldinglarmi? Bu medal do'stining simvoli. Siz do'stingizga haqorat qilsangiz bo'lamdi? Men sizni do'st deb qarab baqmadim. Sizni qanday adablaydiganimni bilgingiz bormi, chupranda? Hürmetli olma alileri. Enim sarang bop kalgandek durdu. Burun undaq emasdi. Onun kesili zindanda saqayishi mumkin. Kelinglar. Onu tutinglar. Kayniga qara, do'ban. Qo'lingning harakati to'g'ri bo'lmadi? To'g'ri. Qalsoqi. G'ayrat qilinglar. Xayr, xo'sh. Oma. Men hiliqi narsani aql kelma. Birden aramalaydı. Bo'ladigan gapga. Yo'lga. Halıdan hata. Sekirişin ölçemsiz. Qaysi alvas seni munda qilib qo'ydi? Chechimni chuvatdan. Adivonni bir bamsam. Cho'chtirang chiroyli qo'yib bamsa. Shunda qil, ko'r. Sen zodi, nima qilmoqchi? Bo'ldi, ag'ina. Men bo'lmasam allaqachon tutilib qoladinglar. Qayta o'yinlab, shunday qilmoqchi bo'ldim. Ey, sarang bo'lib qoldingmi? Men sening mang'angni chirqib ko'rib qo'ybiya. Oxiri tushunsa, qalsi yo'q ablah. Mavni minnadan topdim. Bu o'zligimni yoqtirmadingmi? Hey, ular geldi. Tez kaçınlar, bu yakka. Nerede? Seni batqaleti bop qaptıq o. Qalısdan çataq çıqa oxşaydı. Onu keyin davaltaylı. Sen de bak. Bir gün seni faqat bir dostun qaladı. Yangmanda jiraf bo'lishini aytgan ku. Nergat, bo'lmasa ishni chaqirma. Birinchi qitim qamlashmadi. Kichik bola bo'lsa-mu undaq yo'lsizlik qilib bo'lmaydi-da. Sen de batqini. To'xta Ronga. Biz degan chet el elchilari o'maq obdaroq tushundirsak bo'ladi. Menchi bo'lmag'idek. Bo'ldi. Chatoq yo'q ekan. Oh, tamam. Hey! Anladın? Ben qaytib keldim, dindek. Sen nima qilmoqchi? Men bir kun sirtda yurdim. Sen bu yerda zerikib qolgansan. Ammo bugungi ishlarni bek eplashtirib qildim. Bu gaplaringni anlig'im yo'q. Rost gapni desam, noming bulg'inib qoldi. Basira bilan Bag'dod o'rtasida urush portlaydigan bo'ldi. Qo'yimni charchadim. Yana bir muncha ishlarim bor. Avval o'tdan bir shuyni olay.
Endi o'tdan bo'ldi. That was close. Dermot! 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 Bu yoqqa kel! Dermot, men bu yerda! Sesla, ne bo'ldi? Jintirsanchi. Bu yoqqa! Dermot! Kayning bek yaxshi bo'ldi. Sen meni ipga bo'lamdi. Sesla, zade nima ish oldi? Dermot, tez bo'l, ularni Badam boshlab kel. jintirsam bo'lmamdi. Bo'ldi, men juyinib bo'ldim. Seslam, qo'yim xaf qildim. Zade nima ish oldi? Dermot, tez kel. Seslam, boshlab kel. bayatni nima yeb oldim? Men sana, u mening degan-ku, og'zini och. Agar sen yebigan bo'lsang, u zade ne ketdi? O hozir nerede? Sen mening qo'limdagi odam senda batib ketib qutulamaysan. Sizlarning kapitaningizlarni yüzördi. Onu topshiringlar. Men enim g'ayrigiz osiylik qilmayman. Men onu öz inimde görmen. Sizlarning sodiqlig'ingiz azoyi ketibdi. Sende bat kirib ikkimizning orasida urush qo'zg'ayapti. O mendan kechirim so'ramasa, o'ltiribman. Ularni qanday qilamiz podsho alileri? Kemiga berib, barliq narsalarni tatib elinglar. Barliq. Hürmetlik alileri. Adem dinini herkes mi söz kılıp olmaydı? Ağzını jom. Deniz ve quruqliq askarları tayyorlansin. Bag'dodga kirib cho'qib seni bat uchun badal to'lasin. Men tinchlikni umid qilgan edim. Endi mumkin emas bo'lib qoldi. Come out! Wherever you are! Hay! Öyle adam var mı? Kuşum izlep girip idi.
Çocuk'a. Köydünüz mü? Salam, Mayfel. Qani kira. Siz bir yerden neymiş kılıvatsız? Bu eykili yaman emasken. Nurgun işlarni siz bilmaysiz, o'mog'in. Bugün siz sarandek bop kapsız. Mayfel, uni ishlatma. U degan Romina. Yemek içmek keltirayman. Do'stlar, ish qilib ikkimiz ayrim dilli bo'lib boqmadik. Shundaqmi? Nemişqa ayrım billi boğadekimiz. Buning ma'nosini obdan bilasiz. Keling, yonimda o'tiring. Ben diyerim otunu izdavatımı. Oltırışık vaktim yok. Mayfel. Əmsə, başqa iş qılsaqmı bo'ladi? Ben qaytay. Diyerim ot gelse meni izdavatımı deb qo'ying. Bo'lamda. Men bilaman. Sizga men kerak. Bosh til bilgandim. Ikkimiz dengizda sehrgarlik mashq qilganda Siz bir gün sarang bop kaldınız mı? Romina, bu nima oyun? Bu mamatlık oyunu sehralıq. Mayfel! Ben bir yerde! Sen de bak. O sizni nima qilib qo'ydi? Mayfel, kendiniz qarang! Menimcha uning bu dunyoda yashashga hojat yo'q sevimligim. Uni jahannamga uzatgandan keyin sizni yana butlikka qachlab qo'yaman. Qo'lingizni tortib! Uni qutqizamaysiz, o'mog'im. Dirmo! Alvas tutamg'i mehlansin. Ölmeydiğin gayrı, sen beni tutyamaysan. Belkimdir, ama hazırca kulağını bağlap koyalayım. Beni tutyamaysan gayrı cadi. Çası bunlar beni buladı. Sana tenkileleydiğanlığımını bilişin gerek, ahmak. Bana ten turuş, yerim temgi ten turgandek, olsun emas. Sen beni yenemeysen gayrı. Hani köremiz. Cayınızda cim tursanız bulmandı. Nima, meni ko'ramay o'tamsiz? Asta, neymiş hazırlığım tesir kılmaydıgandı. Çünkü Romina'nın sehri bek güçlük. Romina sizden güçlük. Neymiş sizge yardım kıldığanlığımını düşünmeymen. Siz yardım kılmadınız. Bop demişse, men güpindek adam bulum. Boldu, işkanla uğraşmağla. Sokuşup kalgan er xotundek bop kaldığınla. Ben onu alam değil mi? Şimdi tegmen sen de bat. Boldu kılan, Oma Bağdat hücum kılmakçı. Hücum kılmakçı? Kaça? Uzungu bağmay buyruk düşürdü. Mayfel! Ben amal kılmam. Emrahların zindanda. Bugün ulan öldürüldü. Siz bunu. Bu, sorma. Zehni ağzını yığın Mayfel. Bu, sorma. Yana bir növbet işler Mayfel. Sizden yaxşı işleyeleydiğanlığınızı işlemen. Tez bulaydı. Bizden yana başka işlerimiz var.
Men hammani ko'rdim. Sizga rahmat. Men hech nima qilmadim. Tez bo'ling. Siz Mayfelga rahmat etding. Endi tushundim. Tem Ulug'bekka amroq bo'lib qolmabdi ekan. Qo'rqoqvash. Yana azroq. Men sizlarning paniga ishonmaganinglarga hayron. Yana azroq. Qo'lingdagi nima u? Ha, shoh olilari g'iminglarni yeb, sizlarga yeydigan narsa avatdi. Maxsus kundupaylar uchun evatdi. Ishlaydigan narsa bormi? Ha, Haraq bo'lsa yaxshi bo'ladi. mana. Ma narsa bor. Sendi bor. Jangchilarimizni qutqizaylik. Kelin ular. Chiqadi so'qishib, par bo'lsin. Mana bu elimpa. Tez bu yerdan ketaylik. Oma Bag'dod hujum qilmoqchi bo'pti. To'g'ri, hamma seni kasabda. Uzun qani. Nədki üzük? Senin oyunların haddidan aşdı. Bo'ldi. Keyin so'zlashaylik. Menga ishon, u ishlarni men qilmagan. Menga yo'q. Men darhol yo'lga chiqib, kirib ahvolni yetkazaman. Sen berib ishoni qil. Mayfel, uni tushuntirib qo'ying. Hozir sen bilan talashishga vaqtim yo'q. Hücum planı odan tuzildi. Ahlileri hemmiş oңşaldı. Bo'ldi, qaytinglar. Buyrug'ingizni kutyapmiz. Qo'shinga tong suzilganda otilishni uqtirish qilamdik. Kechkirish bilan otasiz. Bo'ldi, ixtiyoringlar. Bo'ldi. Alileri, Yurgin qopdak borkan. tushuntirish qiyin bo'lgan ish bo'ldi, alileri. Gunoh menda. Usulchi qizlarni kirgizmasam bo'pti-ku. Gunoh menda. Sehri kuchga sal qarmasam bo'pti-ku. Gapingizni hech tushunmadim. Sizni haqorat qilgan odam men emas, alileri. Dal sizning chiroyingiz, mo'shu chiroy. Unda emas. Mening chiroyim bo'g'ni bilan o'zi men emas. U bir usulchi qizning ishi. U hozir chasmunarni o'g'irlamoqchi. Meni ahmoq qilman demam. Unutdinglar. Ahlileri biz hozirlar sizlarning monarni og'aliqlarini ko'rgan birdan bilan qaytib keldi. To'g'ri. Usulchi qiz. Oxir qo'lga tushirdim. To'g'ri, odamchi tutdinglar. O mening munarimni o'g'irlamoqchi bo'pti. Men uni yoshirib qo'ydim, o'g'irlayamaydi. U yolg'on deydi. Sen yolg'on eding. Men raskarni da'vataman. İşkeresini tutish kerak. Nima? Shuna qilganlar ras yolg'onni ayirg'il bo'ladi. Yo'q. Mening amalim bor. Bilamsiz, bunda qiyofatga kirib olsangiz, satib qoldi ekansiz. O cadugarni tutdinglar. Sendi bor, siz qachali bo'lmsin menga tava. Eni, biz seni xato ayblabdimiz. Siz uning bilan shunday qilishga amroqda qilasiz. Nim bo'ladi? Bu medalni do'stligimizning simvoli qilib qayta esib oling.
Siz ikki davlat o'rtasidagi urushga chek qo'ydingiz. Buni taqqanligimga iftixorlanaman. Buni cho'qim asrayman Aliye. Unutmang Mayfield. Ko'p o'qing, ko'p mashq qiling, ko'p tafakkur qiling. Esingizda bo'lsin, eng muhim sehri kuch odamning vujudida mavjud bo'ladi. O'zingizga ishonch bo'lish kerak. Tirishimi? Yana bir ish bor. Nima ishdi? Agar erimni ko'zingiz eltib qo'yasiz, kechlik tomoq sovib qoldi. Men bo'ldingiz, Mayfield. Rominani sevib xush bo'lib ketgansiz. Hech qanday sezim bo'lmadi. Xizmatning ehtiyojidan qilgan ish tursa. Bo'ldina, nemishqa unaga kuyman demaysiz. Men kuymayman. Kuysiz. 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 Kuymayman. Uyg'urcha ovozli yuqori aniqlikdagi eng nodir filmlarni tushirmoqchi va ko'rmoqchi bo'lsangiz, Suzuk film to'r bekatimizga qadam tashrif qiling. To'r bekat adresimiz www.suzukfilmchekit.com